Bishkek, So'qloq mol bozoriga keldik. Bugun hafta kuni yakshanba. Uloqlar 20 plyus, bo'yi 85 plyus, uzunligi 90 ekan. Uloq 20 plyus ekan, bo'ylari 85 rom, uzunligi ham 85 ekan. Inshaalloh O'zbekiston ketdi xolos. Uloq 20. Satılık bir haberdi mi? Necha oylik bo'ldi? 5,5 oylik. Plyus 21 shikillik. Uloq uzunlik. Yelin sop qopti, bo'g'oz ekan. Krasavchi liniyadan. O'zbekiston ketdi inshaalloh. Alloh qarayman. Cherokee. Ota tomondan ham tomondan ikkita liniya ekan. Quloq 23, shirinasi 12. Qo'zi. Assalomu alaykum. Arashava Sorish bozori akalar. Bishkek, So'qloq mol bozoriga keldik. Bugun hafta kuni yakshanba, 16-noyabr. Mana inshaalloh qo'ylarimiz kelyapti alhamdulillah. Xo'p, akalar. Videoni oxirigacha kuzatib boringlar. Sizlarga yoqadigan qo'yni syomka qilasam, like bosish esdan chiqmasin. Kanalimiz rivoji uchun albatta fikrlaringizni bildirib, kommentariy yozish esdan chiqmasin akalar. Hammasi kanal rivoji uchun. Kanal qancha rivojlansa, shuncha yaxshi qo'ydi, chiroyli qo'ydi, ko'proq qo'ydi syomka qilishga harakat qilaman. Fikrlaringizni bildirib o'tinglar albatta akalar. Mana mashina kelyapti. Xolasa olgan qo'ylarimni ham hammasini chiqarib olaman. Akalar, necha pulga olding deb yozayotgan, kommentariyada yozayotgan akalarga gapim, akalar, men ham sotaman, maqsadim irqchilik. Bu yerdan olganimda ayta olmayman, sabab dokumenti bor, yo'l kirasi bor, o'zimiz rasotlarimiz bor. Shundan chiqarib, o'zimizga yarasha foyda qo'yib sotamiz. Shuning uchun olgan narximni ayta olmayman. To'g'ri tushunasizlar. Lekin boshqa ololmagan qo'ylarimni narx-navosi bilan tanishtirib o'taman. Sog' bo'linglar, boshladik akalar. Xo'p akalar. 2 yashar qo'y oldim, 4 tish ekan. 16 chiroyli. Uloqlar 20 plyus, bo'yi 85 plyus, uzunligi 90 ekan. Mo'rlari bor. Kejoni. Mana shunday o'shancha yuzlarini ko'rsatishim. Uloqlar shu 20 plyusga o'chadi. Uloqlar bor. Tish to'rtta 85 90. Xolos O'zbekiston ketdi. Qo'shqor qo'shilgan deyaptilar. Endi sirga o'xshab turibdi. Ayol kasanglar va shu zo'r. Dumbalar ham 4-chi. 4-chi. Dumbalar ham shu. O'zbekiston ketdi inshaalloh. Chiroyli. Shunaqalarni ko'tarib turgan. Ash qo'yimiz ketdi inshaalloh. Qo'ydi zo'r. Kelar, qo'shqorchani oldim. Liniyasi bilmayman deyaptilar. Liniyasi bor, ayollar istaklar tushib baquvvat. Quloqlari shu 20 ga borib qoladi. Dumbasi jundi ichida, lekin razrezi bor, mana tepasigacha. O'zbekiston ketdi inshaalloh. Ertaga yetib boradi xolos. 7 oylik deyishyapti, 7 oylik atrofida deyishyapti. Bo'yi shu 80 chiqib qoladi. O'zbekiston ketdi. Mana aka-ukalar, mana Qo'chqorda dummas razrezlik, oq kellalik. Uloqlar 20 chiqadi, hozir o'lchaymiz-a? Buni ham o'lchaymiz hozir. Oyoqlar kasanglar zo'r. Qo'yinchi. To'xtang, bitta liniyasini aytib keting. Timirovskiy. Temirovskiy. Timirovskiy. Necha oylik bo'ldi? Endi grup aytganda 10 oy borda. 10 oylik. Bo'y 90 bor qo'ydim. Bo'y baland, bo'yni hozir o'lchaymiz buni ham. 85 ga olaverasizlar, 85 plyus minus. Uloqlar, tomirlari bor. Minus emasda plyus. Kallasi oppoq o'zi ham. Taglariga cho'q, hamma chiroyli. Go. Qo'yinchi bitta. Ajatinchi. Aylantiringchi. Ash bitta o'zini oldim akalar. Bularni qaranglar, maşallah. Kallasini bitta chiqaringchi, ko'kraklarini, oyoqlari. Charx tabul, charx turbay. Kallasi akalar. Svet, quyruq. Quloq, dumba, zo'r. To'shini ham bitta ko'rsatingchi. Ko'kraklarini. Qip qizil junior akalar. Shotka. Qip qizil taglari oq.
To'shin. Menga ko'kragini ko'rsating. Mana maşallah. Voy maşallah. Endi ko'ryapman mana. Endi chiqib tushadilar-da. Turgan yerda baraka qildik hozir. O'zbekiston ketdi inshaalloh. Garmonusi ham bor. Bizga yarasha. O'zi O'zbekiston ketdi. Temir O'zkilina taxminan 10 oy atrofida ekan. Timur olsun. Bo'ylari 85 oshiq. Mana tishlari mayda akalar. Bu taxminan endi bu balkim 9 oydir, 8 oydir. Guruh 10 oy deyaptilar. Shu chiroyli narsa. Eng chiroyligi mana shu. Bunisi ham bor ekan, bunisi endi masal afg'on ekan bunisi. Sarashanni oldik. Chiroyligini. O'zbekiston ketdi inshaalloh. Quloqni yozib o'lchaytyapti. Hop, akalar, quloq 20 plus ekan. Bo'ylari 85 ровно, chuqurligi ham 85 ekan. Inshaalloh O'zbekiston ketdi xolos. Temur O'zkilina, ha? Timur olsun. Temur O'zkidami? Temurov bo'ladimi? Timur Bayke degen var. Timur Bayke arasan o Timur Bayke. Tanidim. O'shaning qorasini ol. Bo'ldi. O'zbekiston ketdi xolos. Alhamdulillah. Zo'rini oldik xolos. Kelar qo'ydi oldik. Mana bu xolos. Razizlar zo'r. Qarvatlar. Quloq 20. Satılib ketdi. Berdimi? Necha oylik bo'ldi? 5,5 5,5 oylik. Hadi. Quloq 20 chiqdi. Bu razrez zo'r. Liniyasi qanday edi? Liniyasi Ushastik bilan krasavchik edi. Krasavchik 2-3 liniya aralash. Ushastik bor ekan, krasavchik bor ekan. Shu ikkalasidan xudo xolasa chiroyli narsa tug'ilibdi. O'zbek tug'anlar o'zi bilet qo'ydi. Kechi jonivor. Mana. Xolos ketdi o'zbekiston. Kasaklari ham zo'r. Bollari ham dumbalar, sev dumba. Ko'shanib turib sog'lom narsa. Savchik bilan ushastik ekan. Chiroyli narsa ekan. Uchiqorik. Mana akalar 6 tish, quloq 20 plus, 21 shekillik. Quloq uzunlik. Hop. Klientimni oldim, Bulut akani oldim. Mana o'zlari. Liniyasi qanday Bulut aka? Krasavchik. Krasavchik liniyadan. Bo'yi 90 chiqdi bo'yi. Boy 90 çıktı. Men chenega Bo'yi 90 chiqdi. Razrezi cho'tki. Buni aytdim, u qorong'i tog'am mana dumbalar. Razrezi zo'r. Bo'yinni qaranglar, bo'yin. Bo'g'oz ekan, yelin sop qopti, bo'g'oz ekan. Ha, Bulut aka? Bo'g'ozlik naqa? Garantiya? Garantiya. Yirik qo'y. Yo'q, mana narigisi 85 edi. Bunisi ham oldim, quloq 20. Bunisi 90 ekan qo'y. İşte katta soktu. Bo'g'oz qo'y so'raganlarga. Quloq 20 plus, toza arashan. Oqtum shu, sveti zo'r. Dumba zo'r, juni qizil. Chiroyli narsa. 90lik so'raganlarga telefon qilaverasizlar akalar. O'zbekiston ketdi. Krasavchik liniyadan. Yuzi ham tip-tiniq ekan, toza ekan. Quloqlari 19, 2 tish. Zo'r, razrezlik. Ash oshdan oldi. Next bu? Liniyasi qanday? Buldozer. Buldozer ham buldozer ekan. Next tishini ko'rsatishdi? Hop, next tish. Bo'g'ozmi? Bo'g'ozmi boshdan? Canım, bo'g'oz ekan. Bo'g'oz ekan. O'zbekiston ketdi inshaalloh. Elan guta. Bollar zo'r, svet yaxshi. Ana zo'r. O'zbekiston ketdi xolos. Yana ko'ramiz, bu olamiz. Mana. Mana shu oshlama oldi. Bollar zo'r, garbonslari zo'r. Tuyoqlari chekirach. 7 oylik 80 liniyadan O'zbekiston ketdi inshaalloh. Alloh qaranglar. 20. Ne sen bro? Razrez zo'r. Razrez kulağına. Tushasizlar. Kulağına. Sotdingiz tushasiz endi. Kulağına da. Ta kulağına garban olsun ki. Linye şiroki.
Gel kaçta? 82. 80'lik. Ha 80'lik ha? Ash qo'ldan oldik 80 80 80 dinar 80. Bu ham 80 chiqadi. Necha oylik bo'ldi? Chiq. Necha oylik? Jetay. 7 oylik bo'ldimi? Satıldı bu. O'zbekiston ketdi ishim. Ene ata tarafı Botya. Bo'tya? Botya. Aha. Ene tarafı Широкий. Ota tomondan ham tomondan ikkita liniya ekan. Kulak 23, şirinazı 12. Qo'zi. Kozu 8 aylık. Urg'och. Boyu 85. Kuyruk жақсы açık. 15 bin. Narx qancha? Ha? Bahosi? Bağası 15 bin. 15 ming dollar ekan. Bular bahosi qanchadan bular? Bunlar 6 aylık kozlar. Aha. Ene tarafı blondin, ata tarafı tanker. İki tane, ha, ikkita liniyasi bor. Bazı Bular iki jarımda. 19'dan mı bular? 20. 20'dan mı? Bahosi qancha? Bunlar 2 jarımda. Bahosi 2,5 ming dollar. Yaxshi. Bu 1 jarım. 1,5 ming. 80 dik. Buyruğu yo'q. Yaxşı. Ishlasi yaxshi ekan. WhatsApp nomeringizni ayting. 779 Aha. 89 Aha. 77 Hop. 77. Vakil WhatsApp bor, chiqaverasizlar, qaysi ma'qul kelsa. Qo'y zo'r ekan lekin, mashalloh. Akalar 9 oy dedingizmi? 9 ay bu. Quloq ochtirib tursin. Quloq nechi? 21 plus 22. 22. Buniki uzun shikilli buniki. Yok ilk oyun 22'den. 22 ekan. Bahosi qanchadan? Shep İlk oyun 15 bin dolar. 15 ming dollar ikkovi. Mashinasi yaxshi ekan. WhatsApp nomeringiz 500 bin. 500 bilan. Kodi 500 mi WhatsApp nomeri? Kodu 500 bin. Hop. 0500 0500 24 90. Boshqatdan. 500 bilan 04 04 24 24 90. 90. Telefon qilaverasizlar akalar. Qo'y zo'r ekan. Mashalloh. Boy 85 ha? Var. Olur, rahmat aka. Qo'ylarimiz ko'p. Uch bor. Kurdim bor. Arabboy O'zbekiston. O'zbekiston. Birinchi. Hozir barcha akalar yaxshi qo'ydi. Chiroyli narsani chiqarishga harakat qilamiz. Chunki jaydari qo'ylar bunaqalar o'zimizda ham seroq. Narx-navoni bilasizlar o'zimizda ham buni. Jaydari qo'ylardi. Idilboy. Voy. Chiqordimi bor ekanda, yaxshi ekan. Süt kozu. Qancha so'raysiz? 40. Chiqarik. 1,5'dan 3.000 dolarga şeyin do'st. Qo'ylarimiz 1,5 mingdan 3 ming dollarga chiqdi. Qorasi qancha? 3.000 dolar. Shumi 3 ming? O, qaranglar. 3.000. Voy, voy. Quloq nechi buni? 21,5. Mart. Bayar ne verirsin bu? Bayardi ne verasi, ha? Çistatada güçlü. Qancha bu? 3.000 dolar. 3 ming dollar abi ham. O blondin ekan. Voy maşallah. Boyu 80 plus, ha? 85 plus yok öyle. Taza 85. Qo'zi bekchimi? Kozu. Quloq 19 mi? Ulan 19. Ha, bo'ldi. Bu qancha edi? 3. Qorani tushun, qorani qoragash ko'z oldi. Para
Bunların köpkesi bu. Number adresmi bormi? Razrez. Yo'q, Sordunbayaga. Sordunbayaga aka. Lekin kalla haqiqiy moshina ekan. Quloq nechi? 21 plus. Maşallah. Garbanos. İdealda garbanos. Bo'ldi. Qani 1,5 mingligi? Bunlar Cherokee. 6 aylık. Kulak 19. Bunlar garbanos. Qancha aqchasi? 1,5. 1,5 minglik shumi? Ondan kim o 1,5? İki tiş. Ha, Bir bu. yaş Bunu görüyorum. WhatsApp numaranız neçi? Hazır aytan. Ondan kim o 3 kozlar. Aha. 50 bin sondan. Demeysin lan. Şu menen mi o? Afrika Maş kozu yemekler 8,5 milyon getib boradi. Bunun narxi qancha? 60 bin. Bu kaç yani? Bu şu 10 milyon getib boradi akalar. Shintoyim. WhatsApp numaralar 704 Bak şiro ekan. 704 91 39 91. 91 39 91 ha. Akalar telefon qilaverasizlar. Qaysi ma'qul kelsa WhatsApp nomerlari bor ekan. Biz davom etamiz. Qancha ekan bu qo'y? $2,000 deydi. Ona bola ha? Siz kim bayka? Zo'r ekan. Qo'ylar kecha video qilgandik. Hop. Akalar, yaxshi qo'yni olaverasan deysizlar, mana ko'ryapsizlar. Qolganimi? Jaydar, Edilbay bu qo'ylarning narxi Jizzaxda ham bor, o'zimizda ham bor. Hamma joyda bor. Namangan, Toshkent, Samarqand hamma joyda bor bu qo'ylar. Narxini bilasizlar, bozorda bor hamma qo'ylar. Akalar bunaqa. Lekin arashallar kam. Biz bozorlarga chiqsa ham sirasiz olishyapti, talamash bo'lyapti. Shuning uchun arashallarni chiqaryapman video qilib. Qo'zini bahosi qancha? $8,000 ekan. Buni ham kecha chiqargandik. Yo'q, qo'zi tushmaydi. Kecha 5,000 ga bermadim degan qo'zi u. Qo'chqor ekan bu. Qo'chqor da mendan do'st. Qancha bu? 200 bin. Qaysi biri? Kattasi $200,000, 200 ming ekan. 30 million oshiroq bo'ladi. Anisi $1000. $1000 ekan. Lekin svet $1000. Shaqi bor ekan o'zigina. Yaxshi quloq kichikroqda. $1000. Yo'l kirasi va 100 tushadi ekan mashina. Rahmat. Faqat akalar mashratda bo'ladi, yaxshi qo'ylar, mana shu o'rtada. Qolgan chekkalarda Edilbaylar. Jaydar qo'ylar. Akalar videoni yakunlayapmiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar. Shu bilan keyingi hafta kelamiz inshaalloh. Like bosiz, esdan chiqmasin, like bosib qo'yinglar kanal rivoji uchun akalar. Hamma tirikchilik uchun harakatda, hamma.